Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar va YouTube ko'zlari. Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Bizning videolarimizni endigina kuzatayotgan bo'lsangiz, ekraningizdagi notifikatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Aziz yurtdoshlar, videolarimizda xato va kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bugun sizlarga aytib o'tadigan mavzu ko'pchilik obunachilarimizni talablarga binoan ozishning sirlari to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Zararsiz ozish, parxezsiz, sog'lom vazn tashlashning 5 ta xavfsiz usuli. Ozishning ko'p yo'llari bor, lekin barchasi ham xavfsiz emas. Sog'liqqa ziyon yetkazmasdan zararsiz ozish bu to'g'ri ovqatlanish, muntazam mashqlar va ijobiy munosabat demakdir. Sizga 5 ta zararsiz ozish usulini tavsiya qilamiz. Zararli dietasiz ozish. Ko'p parxezlar muvozanatli emas. Bundan tashqari ovqatlanishning qat'iy cheklash zaruriyati organizm uchun stressdir. Aynan shu ozish uchun parxezning mumkin bo'lgan zarari hisoblanadi. Odatiy ovqatlanish qat'iy parxez bilan almashtirilganda organizm buni stress deb biladi. U o'z hayotini qo'llab-quvvatlash uchun o'z resurslari yoqilishiga kirishadi. Ehtimol sizni vazn tezda tark eta boshlaydi. Ammo baribir inson uzoq vaqt davomida qat'iy bir xil parxezni saqlab tura olmaydi. Oddiy taomnomaga qaytganida kishi yana ko'proq vazn olishga kirishadi. Buning sababi organizm o'z resurslarini tiklashga intiladi va uni muhim bir safar ko'proq yoqilg'i ham jamlab oxirgi harakat qiladi. Shuning uchun zararsiz ozish uchun dastlabki qadam qat'iy parxezlar haqida unutish va ozish uchun sog'lom ovqatlanishga o'tadi. Ozish uchun sog'lom ovqatlanish. Eng xavfsiz parxez ozish uchun sog'lom ovqatlanish hisoblanadi. Taomnomangizni qayta ko'rib chiqing. Oddiy uglevodlarning iste'mol qilishni 20% ga qisqartiring. Non, makaron, donlilar, pishiriqlar, barra sabzavotlar va mevalar ozish uchun sog'lom ovqatlanishning muhim qismidir. Spirtli ichimliklarni iste'mol qilishni to'liq rad etish kerak. Taomnomadan keraksiz suyuqlik kaloriyalarni chiqarib tashlang. Shirin gazlangan ichimliklar, sharbatlar, mevali ichimliklar, shirin choy va qahvalarni kuniga 4-5 marta kichik miqdorda ovqatlaning. Ovqatni yaxshilab chaynang. 5 kg ozish uchun qat'iy parxez tutishga hojat yo'q. Vazn normal holatga kelishi uchun yetarlicha sog'lom ovqatlanish va oqilona mashqlar bajaring. Suv zararsiz ozishning asosidir. Sog'lom ozish uchun suv parxezning alohida muhim qismiga kuniga kamida 2 litr suv iching. Ovqatlanishlar orasida 2 stakan toza suv ichilsa, modda almashinuvini tezlashtiradi, ya'ni yog'larni yoqish tezlashadi. Suv bizga ortiqcha ovqat yeb yuborishga yo'l qo'ymaydi. Ma'lumki, ko'pincha ovqat ochiqlik va chanqoqlikni adashtirib yuborishi mumkin. Demak, bir stakan suv ichish o'rniga biz ovqatlanishni boshlaymiz. Ovqatlanishdan 15 daqiqa oldin ichilgan bir stakan suv sizni kamroq ovqat bilan to'yib qolishingizga imkon beradi. Suv murakkab ozish dasturining muhim qismidir. Ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin va undan yarim soat keyin suv ichish kerak. Jismoniy faollik ozishning ishonchli yo'lidir. Jismoniy yukni sog'lig'ingizni hisobga olgan holda tanlang. Bu raqsga tushish, yoki ertalab yugurish, suzish, trenajyorlar va boshqa bo'lishi mumkin. Ammo mashg'ulotlar muntazam bo'lishi kerak. Odatda ozish va mushaklarni kuchaytirish uchun haftasiga 3 marta mashq qilish kifoyadir. Oddiy narsalarda ham harakat qilish imkoniyatini izlang. Ko'proq piyoda yuring. Lift o'rniga zinapoyada ko'tariling. Qo'shimcha bo'sh vaqtingizni iloji boricha tashqarida o'tkazing. Ko'pincha ozish kerak bo'lsa, bo'lib-bo'lib oziqlanish juda yaxshi samara beradi. Ko'pincha shifokorlar faqatgina ovqatlanish tartibini o'zgarishini o'zidayoq ijobiy natija ko'rishadi. Yaxshi kayfiyat zararsiz ozish usullaridan biridir. Salbiy his-tuyg'ular va o'z-o'ziga achinish ko'proq kishilarning yuqori kaloriyali mahsulotlarni, shirinliklarni iste'mol qilishga sabab bo'ladi. Bu muammolardan ruhan chalg'ishga yordam beradi.
O'zingiz uchun doimo ijobiy his tuyg'ularini manbalarini izlang. Sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullaning. Bolalar bilan muloqot qilish, do'stlar va boshqalar bilan sayrga chiqishga harakat qiling. Yaxshi kayfiyatda bo'lganingizda ortiqcha ovqat iste'mol qilishni xohlamay qolasiz. Shunday qilib siz taomnomani osonlikcha nazorat qilib olishingizni boshlaysiz. Agar siz stress bilan oziq-ovqat orqali kurashmoqchi bo'lsangiz, yaxshisi shirinliklarni olma va almashtirishga harakat qiling. Aziz obunachilar, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimiz keng tarqalishi uchun like bosing. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi notifikatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Videolarimizda xato va kamchiliklari bo'lsa, uzr so'raymiz. Shifokor tibini kuzatib boring. Kundan-kunga sizlarga qiziqarli va foydali videolar tayyorlab taqdim etishda davom etaman. Kanalim haqida albatta izoh qoldiring. Sizlarni qanday kasalliklar qiziqtirishi yoki qanday kasalliklar ko'zda qilayotganligi to'g'risida kommentariyamga yozib qoldirsalaringiz, sizlarga qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. E'tiborlaring uchun rahmat hammaga. Keyingi videolarda sog' omon didorlashni nasib qilsin deya sizlar bilan xayrlashib qolaman. Sog' bo'linglar.